بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. حرمتلي عزيز قلم مخلص لاري، من سيزلر يا حاضر أخالص تخمينا 30 مينجا يقلنا شيوت كان شويس دولة داق شهر چلر دنبر شهر چلنا حكومة رحبار لاري حاكمية وكيل لاري بلان خلق ورتس داق munosabat aloqa haqida qisqacha ma'lumot bermoqchiman. Mana bu siz ko'rib turgan binolarda taxminan 20 tacha bino bo'lsa bu yerda. Shundan 10 tasi 5 qavatli, yana 10 tasi 3 qavatli bo'lgan binolar. Shu yerdagi sharoit bilan sizlarni tanishtirmoqchiman. Bu yerda ko'p shved xalqini o'zi ham istiqomat qiladi. Bir yilda bir marotaba mana shu uylardan bir uyda o'sha davlat o'zi ajratgan bir xalq vakillari to'plab maslahat o'tkazsa bo'ladigan shunaqa joylari bor. O'shunaqa joylardan birida hukumat vakillari kelib mana shu sizlar yashab turgan mintaqada, mana shu bir bo'lak joyda qanday o'zgartirishlar qilsak bo'ladi, qanday qulayliklar sizlarga yaratsak bo'ladi yoki qanday noqulayliklar bor shu narsalarni yo'q qilsak bo'ladi, fikringiz qanaqa deb aholidan, aholini o'zi yashab turgan mintaqadagi mavjud bo'lgan muammolar bilan yoki kelasidagi xalq uchun yengil bo'lishi mumkin bo'lgan deb qaralgan xalqni fikri bilan tanishish uchun majlis qilishadi. Bu har yili bo'ladi. Shu vaqtda odamlar o'zi yashab turgan mintaqalarga ahamiyat berib yurgan odamlar mana bu yerda bolalarga maydoncha qilsak bo'lar ekan, o'ynagani, sharoitlarni kengaytirsak bo'lar ekan deb o'zini fikrlarini bildiradi. Yoki bo'lmasa yo'l qurish kerak, mana bu yerdan yo'l ochish kerak yoki mana bu yo'lni yopish kerak, farzandlarimizni o'ynashlari uchun mashina ko'p qatnov bo'lganligi uchun ularga xavf bor deb o'sha odamlarga yengillik yoki biron bir og'irlik bo'layotgan bo'lsa uni yo'q qilish uchun, yengillikni paydo qilishlik uchun odamlar o'zlarini fikrlarini hukumat vakiliga bildiradi va shu asosida hukumat vakillari o'ylab ko'rib qaysi bir manfaatliroq bo'lsa o'sha ishni amalga oshirishga harakat qilishadi. Ya'ni hokimiyat bilan xalq o'rtasida bog'liqlik bor va o'zaro tushuncha va o'zaro maslahat olib boriladi va shunga qarab turib ishlarni ham rejalashtiriladi. Mana shu rejalardan biri amalga oshayotganligini sizlarga hozir men ko'rsatmoqchiman. Mana bu sizlar ko'rib turgan binolarda biz yashasak, bu yerda mana katta bir maydon bor, ochiqlik maydon, daraxtlar bilan o'ralgan. Yani yonimizda mashina qatnov yo'llari. Mana shu maydonchaga yana ham bolalarga ko'proq o'yingohlar tashkil qilinsa degan fikrlar xalq tomonidan bildirilgan. O'sha fikrga mana hukumat labbay deb javob berib, bolalarga yaratayotgan sharoitlardan mana sizlarni tanishtiramiz. Mana bu joyda mana sizlar ko'rib turganingizdek bolalar har xil narsalarda uchib o'ynashadi. Bu yerda katta yu kichik o'g'il va qiz kim qachon xohlasa kechasimi kunduzimi mana chiroqlar o'rnatilgan, xohlagan bola xohlagan vaqtda kelib o'ynashi mumkin. Bu kamlik qilganligi uchun mana yana yangi o'yingoh tashkil qilish haqida fikrlar bildirilgan. Mana hozir qurilish ketayotganligini guvoh bo'lyapmiz. Endi bu yerga nima qurilishini hozircha men aniq sizlarga aytib bera olmayman. Inshaalloh bu joylar bitib ishga tushganida nasib bo'lsa, xudo xohlasa yana sizlarni sizlarga ko'rsatamiz. Mana bu tarafda esa basketbol o'ynashlik uchun, voleybol o'ynashlik uchun maydon bor. Qumli maydon va nariyoqda mana bu yerda yana yangi bir o'yingoh tashkil qilinyapti. Bu yerda bolalar uchun mana sport bilan shug'ullanuvchilar uchun bu yerda
har xil sport bilan shug'ullanishlik uchun oyoq, qo'l, boshqa a'zolarga ishlov berishlik uchun shunday bir sharoit bor. Xo'p, mana bu tarafimizda boya aytganimdek, qo'l oyoqlarga ishlov berilishiga mo'ljallangan har xil trenajyorlar. Mana ko'rib turganingizdek, ekskavatorlar bilan, texnikalar bilan kelib juda ham ishlarga puxta e'tibor berilgan yondashishadi ishchilar. Bu yerda hozircha sizga ko'rsatilishi mumkin bo'lgan qurilgan o'yingoh mana bu. Yana yoniga, atrofiga yana ko'p narsa o'rnatish rejalari bor bularni. Inshaalloh, xudo xolasa, videolar bitgandan keyin nasib bo'lsa yana bir sizlarni to'liq tayyor bo'lgan shaklidagi o'yingoh bilan tanishtiraman sizlarni, xudo xolasa. Qalam uchun maxsus Shvetsiyadan Abduvohid. Bu reportajni qilishimizdan maqsad, bu narsalarga ko'rsatishimizdan maqsad bizni O'zbekistonimizda ham farzandlarimiz uchun, yoshlar uchun shunday bir o'yingohlar tashkil qilinsa va bu yerdan farzandlarimiz, yoshlarimiz unumli foydalanishsa, vaqtlari yaxshi ish bilan, o'zlarini sog'liklari bilan, sog'liklariga sabab bo'ladigan yaxshi amallar bilan vaqtlarini o'tkazishsa degan yaxshi niyat maqsadida tanishtiryapman. Alloh taolo bizni yurtimizdagi yoshlarimizni ham o'ylaydigan rahbarlar shunday yaxshi amallarni qilishligini Alloh taolodan so'rab qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Maxsus qalam uchun yana Abduvohid. Assalomu alaykum va rahmatulloh.